Assalomu alaykum, Santek Group kuzatuvchilari. Yana bir obyektimizni qozonxonasini, ya'ni котельный qismini ishga tushirib, qish mavsumi uchun tayyorlab qo'ydik. Bu obyektimiz qilib bergan ishlarimizdan ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Sovuq suv tizimi uchun zaxira ёмкость i 500 talik STD firmasiniki, ya'ni sifatli ёмкость lardan biri. Bu yoqda отопление tizimimiz uchun 24 talik Ekspert растительный bakimiz, sovuq suvimiz uchun 50 talik растительный bakimiz. Hozirgi ayni paytda eng trendda bo'lib turgan котёл larimizdan Best Fire korxonasini aqlli котёл i. Uyimiz isitish tizimini boshqarish uchun gidrokollektorimiz. Ishimiz sifatiga baho berasizlar. Birinchi konturimiz radiator konturimiz, ikkinchi konturimiz топливный пол konturimiz. Hozir bir 5-10 minut oldin котёл imizni yoqib o'chirdik, ya'ni sinab ko'rish uchun. Ayni paytda graduslarimiz 45 ga 40 отопление mizga, 30 ga 30 топливный пол imizga. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, Santen Group jamoasiga aloqa chiqib qolasizlar. Sizlarni ham ishlaringizni sifatli qilib bitirib beramiz.